Va, qishloqqa ham kelvoldim. O, kamera ham yonibdi. Hop, hozir do'stlar. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar, sizlar bilan Kamina Bek Minecraft. Qandaysizlar do'stlar? Sog'misizlar, tinchmisizlar? Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang do'stlar. Ajoyibsizlar. Endi qishloqqa ketyapmiz mana. Merni topish kerak. Ey qishloqlar, ey. Kir, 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 kir. Kir, ey. Hozir skill nima deydi? Паук, voy, uzr, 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 men atay qilmadim. Ey qishloqlar, merni yo'qotdi. Uzun binoda oldidagi uyda. Vuy, qanaqa gapirdingiz, ey? Qochay, ey, qanaqa gapirdingiz, ey? Voy, boy bo'lsang o'zingga, ey. Qanaqa gapirdingiz, ey, qishloqi? Menga ham o'rgating, shunday gapiraman obunachilarimga. Ha. Uzun binoda oldidagi uyda dedi. Hozir endi o, qanaqa joy, zo'r joy ekan. Uzun bino oldidagi joy dedi. Hop. Voy, mer sizmisiz? Menman mer, senga nima kerak? Uymi? Uy bo'lsa senga ol, haligi temir eshikli uy senga. Ana shuni o'zingga qilib ol. Atigi 60 ta izumrudga beraman. Kerak bo'lsa olib ol. Pulini esa san qo'y, tushunarlimi? Xo'p, xo'p, mer tushunarli. Sizlar qanaqa bunaqa gapda gapiryapsizlar, ey? Men sizlar gapinglarga zo'rg'atdan tushunyapman. Rahmat, a, mer. Qani, hozir uyni ko'ramiz. Rahmat, mer. Qishloq ham qanaqadir tilda gapiradi. Va qishloqlar, sizlarga 5 baho. Mana shu uy bo'lsa kerak. Va mana temir uy. Vau, zo'rligini qaranglar. Yotog'i bo'lsa maza qilib yotamanda. Uyib ketdim lekin. Va, kiyimlarigacha bor ekan. 11 ta izumrud ham bor ekan. Voy. Voh, 11 ta izumrud nimaga ekan bilmadim. Ammo merni gapirishiga qoyil qoldim. Voy do'stlar. Zo'r gapirar ekan. Qanaqa uycha qishloqda yangi qishloq hozircha yotib olay. Voy, yangi qishloq hozircha aylanaychi. Kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang. Vau, do'stlar, qani, voy, haligi gapirgan doshini qanday gapiryapti bilolmayapman do'stlar. O'ylanglarchi, bu qanaqa joy? Voy, bu qanaqa joy? Bu yer kompyuterxona. Kompyuterlar kerakmi yoki kompyuterlar o'ynaysanmi yoki sotib olasanmi, o'zingga bog'liq. Xohlasang, mana sen yangi kelgan ekansan, mana ko'rib ol. Mana shu joyda kompyuterlar. Bu просто ikkita kompyuter qo'yib qo'yganmiz. Ammo podvalda ashincha tiqilib yotibdi. Bir soatda atiga beshta izumrud bo'ladi o'ynashing. Shu yerda o'ynab ketsang ham bo'ladi. Mazza qilib Counter o'ynab ket yoki GTA. Voy do'stlar, bu yerda kompyuterxona ham bor ekan. Ham bu gap doshini eshitdinglarmi? Gapirayotgan doshini qanaqa gapirishyapti bular bilmadim. Qanaqa qishloqqa kelib qoldim men bilolmayapman. Meri ham shunaqa, qishloqlar ham shunaqa gapiryapti. Kompyuterxonachi ham shunaqa gapiryapti. Uyimga kiray. Yomg'ir ham yog'yapti. Uyib ham ketdim. Do'stlar, endi shu joyda video to'xtataman. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Kamina Bek Minecraft bo'ldi. Agar bu videoda ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar, 5 ta like yig'ib beringlar, bo'ldi do'stlar. Ikkinchi qismi kompyuterxonada o'ynab chiqamiz. Qani, bo'ldi. Hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Kamina bo'ldi. Do'stlar, videoda ko'rdinglarmi? Endi like va obuna, komment yozib qo'ying. Ikkinchi qismni chiqishini xohlasanglaring, mana shu videoga 5 ta like yig'inglar va ikkinchi qism chiqadi.